Bozorlar to'kinligi xalq farovonligining muhim indikatoridir. Xo'sh, aholini kundalik iste'mol mahsulotlari bilan barqaror ta'minlash, ichki bozorda talab yuqori bo'lgan mahsulotlarni yetishtirish, zarur zaxiralarni shakllantirish yuzasidan mamlakatimizda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Hozirgi lavhamizda yurtimizda shakar ishlab chiqarish va uni aholiga yetkazib berish bilan bog'liq jarayonlar xususida so'z boradi. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda shakar mahsulotlari ishlab chiqarilishi bilan bog'liq tarqalgan ma'lumot va xabarlar ichki iste'mol bozorida shakar narxining qisqa muddatli tebranishlariga olib kelganini hamda odamlarni xavotirga tushganligining guvohi bo'ldik. Paydo bo'lgan bu kabi asossiz xabarlarning fuqarolarimiz tomonidan noto'g'ri talqin qilinishi o'z navbatida xavotirlarni va shakarni g'amlashga urinish kabi harakatlarga sabab bo'ldi. Shu bois arzonlashtirilgan yarmarkalarda ham navbatlar yuzaga kelishiga olib keldi. Haqiqiy ahvol to'g'risida fuqarolarimizni xabardor qilish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan mamlakatimizda ichki bozorda shakar ishlab chiqarish va uning savdosi bilan bog'liq jarayonlarni o'rgandik. Respublikada ikkita shakar ishlab chiqaruvchi korxona bo'lib, ularning yillik quvvati jami 720 ming tonnani tashkil etadi. 2021 yilda ushbu korxonalar tomonidan 566.2 ming tonna shakar ishlab chiqarilib, birja savdolari orqali ularning 499 ming tonnasi realizatsiya qilingan. Joriy yilning o'tgan davrida 103 ming tonna shakar birja savdolariga qo'yilib, uning 94.7 ming tonnasi ya'ni 92% sotilgan. Mahalliy korxonalarning to'la quvvat bilan ishlashi hamda ichki ehtiyojlarni to'laqonli qoplash imkoniyatining mavjudligi sababli shakarni import qilish hajmi shu kunga qadar 94%ga kamaydi. Mamlakatimizda shakarni ishlab chiqarish uchun xomashyo to'liq Braziliyadan keltirilayotgan bo'lib, joriy yilda 226 ming tonnadan ortiq shakar xomashyosi zaxirasi shakllantirilgan. Jumladan, eng yirik shakar ishlab chiqarish korxonasi Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumanida joylashgan bo'lib, ayni paytda zamonaviy texnologiyalar asosida korxonada kuniga 1100 tonna shakar ishlab chiqarilmoqda. Shuningdek, korxonaning katta zaxira omborlari mavjud. Bu yerdagi shakar mahsulotlari qoplarga qadoqlanib, to'g'ridan-to'g'ri birja savdolari orqali tadbirkorga hamda tegishli yo'riqnoma asosida arzonlashtirilgan savdo yarmarkalariga yetkazilmoqda. Korxonada ish hajmi 24 soat va 4 smenada amalga oshirilayotgan bo'lib, mahsulot butun respublikaga tarqatiladi. Bugungi kunda mana birja savdolari orqali shakar mahsulotini chiqarib turibmiz uzluksiz ravishda. Lekin bu shakar mahsulotini ba'zi bir vahimaga tushib qolgan tadbirkorlarimiz desam to'g'ri bo'ladi. Buni ko'p miqdorda olishi talabdan ko'ra ko'p miqdorda olish sababli shakarning narxi sun'iy ravishda oshib turibdi. Buning asosi yo'q. Shakar yana chiqib turibdi. Har kun shakarni chiqarib turibmiz shakar mahsulotini. Masalan, bu boshqa bu tashqi davlatlarda bo'lib turgan bu jarayonlar bizning shakar ishlab chiqarishimizga taalluqli emas. Biz shakar xomashyosi mahsulotini Braziliya davlatidan olib kelamiz. Shakar uchun zaxiralarimiz yetarli, xalqimizga bemalol yetkazib bera olamiz. Hukumatimiz qarorini asosan yarmarkalar tashkil etildi. Yarmarkalar ham yetkazib berib turibmiz. Yana bir yirik shakar ishlab chiqarish korxonasi Ohangaron shahridagi Angren shakar mahsuloti cheklangan jamiyati hisoblanib, bugungi kunda korxonada yiliga 320 ming tonna, sutkasiga esa 1000 tonnadan ortiq shakar ishlab chiqarilmoqda. 30 ming tonna sig'imli omborxonada ayni paytda 25 ming tonna shakar zaxirasi mavjud. Bu yerda ham 4 smenada kunu-tun 600 nafar xodim ishlaydi. Bizning Angren shakar zavodimiz hozirgi vaqtda to'liq quvvat bilan ishlayapti. Zavodimizda hech qanaqa muammo yo'q. Mahsulotlarimiz va omborlarimizda zaxiramiz ko'p. Xomashyodan ham, tayyor mahsulotdan ham muammo bo'lmagan. Men keyingi paytlarda ko'cha bozorlarda shakar yetmaydi degan har xil mushmushlar yurdi. Mana lekin bu mushmushlar hammasi asossiz. Zavodimiz mana sutkasiga 1000 tonna chiqaryapti. Zaxiramizda ham shakarimiz bor. Hech qanaqangi bunaqa har xil mushmushlarga o'rin yo'q. Shakar realizatsiyasi jarayonlaridagi vaziyatni o'rganish maqsadida tadbirkorlik subyektlari faoliyati bilan qiziqdik. Jumladan siz tasvirda ko'rib turgan shakar savdosi bilan shug'ullanuvchi korxonada ayni paytda 300 tonna shakar zaxirasi bor. Aholi talabidan kelib chiqib kunlik 50 tonna shakar bozorga chiqarilmoqda. Angren shakar zavodi bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnoma asosida ishlaymiz. Bu shakarlarni biz Toshkent shahrida 13 ta bozorimizda arzonlashtirilgan savdo nuqtalarimiz bor. Hammasiga vaqtida yetkazib beramiz. Zavoddan bizga to'g'ridan-to'g'ri kelyapti, hech qanaqa kamchilik uzilishi yo'q. Oldin biz import bilan shug'ullanardik, importdan olib kelardik. Hozir importga hech qanday muhtojlik joyimiz yo'q. Shakarda muammo yo'q. O'z vaqtida yetkazyapti. Kuniga 1 tonna, 1.5 tonna shakarni sotilyapti. Hech qanaqa shakar zavodidan olib chiqishda muammo bo'lmayapti. Uzilishlar ham bo'lmayapti. 50 tonna zaxiramiz bor. Shakar uzluksiz savdo bo'ladi shunday narxda. Vahimaga o'rin yo'q. Shakarimiz zaxiramiz yetarli. Uzluksiz ta'minlab tura olamiz.
Narxlarni manipulyatsiya qilish hamda ajotaj talabni vujudga keltirishga qarshi kurashish maqsadida shakarni birja savdolariga qo'yish hajmi hamda unda ishtirok etish bilan bog'liq turli byurokratik to'siqlar to'liq olib tashlanishi ta'minlandi. Natijada oxirgi 10 kunda shakarning birjadagi o'rtacha narxi 35% gacha arzonlashishiga erishildi. Bugungi kunga kelib O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi birja savdolarining shakar segmentida barqarorlik hukm surib kelmoqda. Savdolar ochiq oydinlik hamda oshkoralik tamoyillari asosida amalga oshirilmoqda. 24 martda o'tkazilgan birja savdolariga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda hattoki narxlarning pasayganligini ham ko'rishimiz mumkin. Xususan grafikka murojaat qiladigan bo'lsak, o'rtacha narxlar mahsulotning bir tonnasi uchun 10 million 101 ming so'mdan 8 million 735 ming so'm miqdorigacha pasaygan. Narxlarning pasayish darajasi deyarli 14% ni tashkil etdi. So'nggi 2 kun davomida o'tkazilgan savdo natijalariga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ketma-ket narxlar pasaygan va bu yerda narxlarning pasayish darajasi deyarli 30% ni tashkil etganligini alohida aytib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari narx barqarorligini ta'minlash maqsadida har bir tumanda a'zolashtirilgan savdo yarmarkalarida hamda poytaxtimizdagi Korzinka, Makro savdo tarmoqlarida qo'shimcha 800 tonna shakar zaxirasi sotilmoqda. Bu jarayonda Bosh prokuratura huzuridagi departament organlarining doimiy nazorati ostida savdo nuqtalariga tizimli ravishda birinchi qo'l tamoyili asosida yetkazib berish va narxlarning keskin ko'tarilib ketishining oldini olish choralari ko'rilib borilmoqda. Xulosa qilib aytganda, shakar narxi qisqa muddat asoslanmagan xabarlar oqibatida tebranib, hozirgi kunda avvalgi narxlar doirasiga qaytgan va uni xonadonlarga g'amlashga urinish iqtisodiy jihatdan eng foydasiz harakat hisoblanadi. Eng asosiysi 35 million aholi ehtiyojini uzluksiz va barqaror narxlarda shakar bilan ta'minlash uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Hech qanday xavotirga o'rin yo'q.